qayçı tutqanı xursam qıtdıngız mı halı? Salam söyle hayatta ham Nigora bilan düşmanmısız? Cevap üçün oldindan rahmat. Nigora bilan yani Bahora Arslonova bilan hayatta düşman emasman. Lekin ishonasizmi? Mana shu Nigorani serialda qiynaganim uchun, azob berganim uchun bilmadim düşman deb o'yladim, lekin bir ikkita gap sizlar eshitib qoldim. Rejissorimizga borib aytibdi-da Bahora Arslonova. İkinci sezonda olsak şu Zulani o'ldirib yuboraylik. İkinci sezonda Zula chiqmasin debdi. Ben tushunmadim. Bahorani ben arpasini xomurga ham tushunmayapman-da. Nega meni serialdan chiqarib yubormoqchi? O'zi gapirmoqchi emas edim. O'zi butun serial bo'yicha 4 tagina kiyim bilan serialni o'tkazyapti-da. Undan ko'ra kiyim olgani yaxshiroq edi. Tilimni qichitmasin o'sha Bahora. Niyatim yo'q edi. Bitta joydanmiz, lekin bunaqa gapirish yaxshi emas. Teshik quloq bari eshitadi. To'g'rimi? Lekin meni gapirish niyatim yo'q edi. Gapirmoqchi emas edim. Hozir mana shu gapni gapirganinglar uchun, yozganinglar uchun mana salom Zulya xon, hayotda ham Nigora bilan dushmanmisiz? Javob uchun oldindan rahmat degan ekansizlar. O'shaning uchun aytayapman. O'zi niyatim yo'q edi bu gaplarni gapirish. Men hech qanaqa yomonlik qilmaganman Bahoraga, lekin bilmadim Bahora menga borib turib, men haqimda gapirib, rejissorga iltimos ikkinchi sezonni olsak, Zulani o'ldirib yuboraylik, chiqmasin Zula. Ye, men uni arpasini xomurdimmi? Men gapirmadim-ku Bahora bilan shuncha rol o'ynagan paytda, bor boshqa kiyim oldim. Men ham serial tomosha qildim, to'rttagina ko'ynagim bor demadim, to'g'rimi? Tilim qichitmagin Bahora. Shu gapirish xohlamaganimni ozgina asabiylashib ming bor uzr so'rayman, chunki niyatim yo'q edi bunaqa gap